Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Mana bugungi navbatdagi mahallamiz, qishlog'imiz Uzun tumanda joylashgan Bahor Tojik bo'ladi o'rtoqlar. Bu mahalla yo qishloq qayerda joylashgan o'rtoqlar? Mana hozir men ko'rsatib o'taman. Mana bu yo'l Uzun Xalozavod Pavrotdan kelib, Jarovoddan o'tib, mana shu tomonga kelishda mana shu yerda boshlanar ekan o'zi. Lekin sentri hu nargi tomondan ekan o'rtoqlar. Mana shu o'ng tomondagi barcha hozir borib shu qishloqni bir aylanamiz. Mana o'rtoqlar, bu yog'i boshlanishi. Men mana shu yerdan bir aylantiraman, mayli. Hamma joylarni. Shu yerlar o'zi Bahori Tojikka kirar ekan. Mana shu yerdan kirib, qishloqda aylanar ekanmiz hozir. Aka, bu nima plan ekan, ha? Aka, bu sog'inganlarga aka. Bu hech tumani planni bermaydi. Bermaydi, ha? Bu Rossiyada yurganlar iltimosiga binoan aka. Ha, bu telefon aka. Там то ваша. Что, что?
to'g'risini aytsa adashib qoldim. Mana bu yergacha deyapti liniyasini. Mana shu yerdan kirib yana bir ko'cha bor deydi, bilmayman. Aylanib yuramiz bo'lmasa bu ko'chalarda. Beller tupikka o'xshayapti, to'g'risi. Yana ozgina boraman. Tupik ekan, men qaytayapman o'zimga. Pastana ketdim men bo'lmasa. Hamma qishloqda olasiz. Ha, bitta hamma qishloqda. Bu yerda ham o'ngga ham chapga burilish bor. Birinchi bu tomonga haydaymiz. Hozir shu yerdan qaytamiz yana. Ana maktab. Ha, meshin olsa, meni kuchem de bana.
Ana o'rtoqlar, Bahor tojik qishlog'iga bo'lgan safarimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Qayerlargadir borolmagan bo'lsam, uzr.